Mana do'stlar, yoz boshlandi. Bolajonlarimiz uchun basseynlarda joyiga kelganmiz. Optim joyi. Xudo xolasa video davomida narxlari qanday bo'lyapti, dastavka xizmatlari qayer bo'lyapti, batafsil ma'lumotni berib ketamiz. Xudo xolasa videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'ramiz. Basseyn olaman degan qarindoshlarga podlistka tugmasini bosib jo'natib qo'yamiz. Qani boshladik. Videomizni boshlab oldik. Xudo xolasa mana shu ko'rib turgan basseynlarning hammasini narxini Alcherekadan olamiz. Assalomu alaykum Alcher aka, yaxshimisiz? Yaxshimi yuribsizmi aka? Rahmat. Alcher aka shu yerda sotuvchi bo'lib ishlaydi, to'g'rimi aka? To'g'ri. Aka, mana yozda boshlandi, endi saraton keldi, to'g'rimi aka? Ha, to'g'ri. Mana shu 2024-yil, xudo xolasa basseynlarimiz narxlari qanchadan bo'lyapti? Xudo xolasa batafsil aytib o'tib ketadi. Mana bularimiz 780 ming so'm tetski bo'ladi. Bir yil, ikki yil, uch yilgacha boradi. Uch yilgacha. Uch yilgacha boradi. Garantiyasi uch yil. Garantiyasi uch yilgacha. Bir yil lugotda yozib beramiz. Dastlabkilar hammasi ichida. Chotki, hammasi detskiylar. Kelishtirib beramiz. Bunimiz narxi qanday bo'ladi? 780 ming so'm 700-650 kelishilgan holatga berilaveradi. Berilaveradi. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Buni ko'k ranglari ham bor ekan. Ko'k ranglari ham bor, mana sariq ranglari ham bor. Unaqa ham ana fasonlari bor. Bu yosh, bir yasharli barlar. Mana bunaqa fasonlari bor, har xil fasonlar bor. Mana hammasi detskiylar, aglada ham bor. Mana bu qazon basseynlarimiz, qazon basseynlarimiz. Bu chidamli. Bu o'zi ichiga suv to'ldirilgan. Ichiga suv to'ldirilgan. Do'stlar, suv to'ldirilgan. Bir yil nima edi? Bir yil lugotda yozib beramiz. Zavodga stiklardan ketsa, bepul remont qilib beriladi joyida. Olgan odam kuymaydi bizning mahsulotlardan. 400 so'm qimmatroq bo'lsa ham garantiyali bilan beramiz. Takiga falgalarni ham yaqin masofa bo'lsa ustunovka qilib beramiz, borib sharoitlarni qilib ballaga shu xotirjamlik puli kuymagan holatda halol qilib ishlab yetkazamiz shularni, mahsulotlarimizni nasib bo'lsa. Aka, 2000 mana qarang, bizni hozir boshqa viloyatlardan ham kuzatish mumkin. Hozir bizning manzilimizni bitta aytib yuborasiz. Manzil Kattaqo'rg'on, Samarqand oblasi, Kattaqo'rg'on shahari. Nima edi? Samarqand 81 uyga ochilgan. 81 uyga. 81-chi uyda ochilgan. Dimitrov degan joyga. O'zi ha, hamma biladi shaharimizda. Shu joyga murojaat qilaveringlar. Alcher akaning nomerlari pastga bo'ladi. Batafsil ma'lumotni yanada olishlaring mumkin. WhatsApp, Telegram bor, aka. Bor, bor, ikkovi ham bor. WhatsApp, Telegram bor. Bu 6 tonna basseyn. 6 tonna suv ketadi. 6 tonna suv ketadi. 15 yil ishlaydi zavodga sostavi. 5 yilgacha boradi. Tushunarli. Ishlash muddati. Bu yerda kichikroqlari ham bor. Mana bu yerga kichikroq 2,5 tonnalilarimiz bor. 2,5 tonna. 76. Katstvini buni xuddi shunday garantiya bilan, ustanovkalar bilan qilib beramiz. Sharoitlariga qarab, manzillariga qarab qilib beramiz. Bundan ham kichiklari bor ekan. Bundan ham kichiklari. Mana 2 tonnamiz bor. Bu 2 tonna. 2 tonna basseynlarimiz. Bu sal undan ko'ra 100 ming 50 ming farq qiladi. 100 ming 50 ming farq qiladi. Bu narxi qanday? Bolajonlar uchun. Buni narxi ham shu million atrofida, milliondan ziyod kelishilgan holatda bo'ladi. Kelishilgan holatda bo'ladi. Aniq narxi kelishilgan holatda chiqarib beraveramiz. Aha, mana bu yerda maydasi bor ekan. 1 tonnali basseynimiz. Bu xudo xolasa 650 ming deyilgan. Buni ham kelishamiz narxlarini. 650 mingdan yana tushiladi, xudo xolasa bu savdo obzor joyiga qarab mana qilib beramiz. Juda chidamli, 5 yilgacha boradi. 5 yilgacha. Bir ichida remontni 50% qilib beramiz. 50%. Lugota yozib beramiz basseynlarga. Lugota bo'ladi. Lugotasi bo'ladi. Bundan tashqari bu yerda mayda basseynlarimiz ham bor ekan. Chaqaloqlar uchun-da, to'g'rimi? Ha, bir qul bola uchun 1 yoshdan 3 yoshgacha bo'lganlar. 1 yoshdan 3 yoshgacha. 3 yoshgacha. Ular narxi qanday bular? Ularning narxlari ham yaxshi. 270 deyapmiz, 200 minggacha beryapmiz. 200 minggacha. 330 deyapmiz, 250 300gacha beryapmiz. Bular ham shunday. Mana bular 400 mingga qilib beryapmiz. Ularning narxi. Bular endi 1 yildan 3 yilgacha bo'y aytgandek. Bu katta. Aka, bular materiallar qanday? Materiali yaxshi, sifatli bo'ladi. Chidamli, ha? Bolalar o'sha qoniqib cho'miladi. Aka, agar o'zlari olsalar, ustanovkalar o'zlari qilaman desa, qilib beramiz. Yo'q, agar navoda o'zlarimiz qilamiz desalar, boshqa viloyatdan bo'lsa, siz faqat dastavkasini aytsangiz, dastavka qilib beraveramiz, oddiy nasoslar bilan shishirsa bo'laveradi. Sharoit. Dastavkasi qanday? Kelishilgan holatda bo'ladi dastavka. Kelishilgan holda bo'ladi. Buni tagiga nima qo'yilsa bo'ladi? Falga qo'yib beramiz, o'zimiz beramiz, o'zimiz. Ha, falga ichiga bonus bo'ladi. Bonus. Bonus. Bonusga falga beriladi, tagi gilamchasi. И bu yerda besvetni joylari bor, chiroyli figurniylar bor. Ha, kamalakka o'xshab chiroyli turar ekan bu. Bunimiz narxi qanday aka? Narx 850 deyapmiz, kelishiladimi ham? Savdosini qilaveramiz bemalol. 850 yana kelishadigan joyi bor. Holatda. Mana 3 tonnalik basseynlarimiz yana bor, 4 tonna bor. 4 qozonlilar, 4 tonna, 3 tonna bor. Bular bayangi 5 yilgacha bor ekan. 5 yilgacha garantiyasi bor. Garantiyasi bilan birga.
5 yilgacha chidaydi da, 1 yillik lugotlari bor. Remont qilish haqiga, remontga ham olib kelaveringlar shu. Remontga ham shu adoxona kelaverasizlar. Hamma viloyatda remontga olib kelaversizlar. Qilib ta'mirlab beramiz. Alisher aka, nomerlar pastga bo'ladi. Batafsil ma'lumotni yanada olishlaring mumkin. Qaranglar, qo'qlagan basinlaring bor. Bolajonlar uchun bemalol zakaz qilsalaringiz bo'ladi. I bu tarafta tur burchaklari ham bor. Maydalar. Bular ham yaxshi katta yosh bolalar uchun. Maydachasi na xobsizroq. 285 ming deyapti. 250 gacha qilib beramiz. 250 gacha. Mana 500 600 gacha qilib beramiz. Xobsiz bular. Hammasi bolalar uchun kerak. Voynaki kanal panallar bormasdan, anovlarga bormasdan uyiga cho'milib ana qilib. Gilamni buni tagiga falga to'shalsa, boyagida chidab beradi. Chidab beradi. Bu tarafimizda oq svetlilari bor ekan. To'g'rimi? Ha, svet yoqoringda yildiz. 680 ming ekan. Mana do'stlar, polni ma'lumotni oling Alcher akamizdan. Alcher aka, katakon rahmat bergan ma'lumot uchun. Sog' bo'ling, rahmat. Xudo xolasi yana yangiliklar kutamiz aka. Alcher aka, nomerlar pastga bo'ladi, batafsil ma'lumotni olasizlar. Video qamizda bitta like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz i podvesa tugmasini bosib, obyektni